Elitstroy obunachilari, sizlar uchun, ustalarimiz uchun yengillikni zo'ri keldi. Ko'ryapsizlar, Bosch brendidan 29 talik набор imiz. Hozir buni ichida nimalar bor, sizlar bilan bitta unpacking qilib ko'ramiz. Xo'p, bu 29 talik набор imiz ichiga nimalar kiradi? Bitta-bitta sanab beraman. Ko'rayotganinglar, temir uchun сверло, yog'och uchun сверло, mana bu yerda yog'och uchun перло, mini насадка lar, metr bo'ladi, har xil размер dagi shuruplari bo'ladi, головка li отвертка, головка li, mana ko'ryapsizlar, насадка lar bo'ladi и temir arra, xo'p, izolenta, pichoq, xo'p, indikator, mini, ko'ryapsizlar, отвертка lari bo'ladi. Undan tashqari ombiri bo'ladi, утконосы bo'ladi, разводной ключ i bo'ladi. Mana bu yerda ko'ryapsizlar, bolg'asi bo'ladi. Xo'p, ikkita batareykasi bo'ladi. Batareykadan muammo bo'lmaydi. Зарядчик i и 5 щеточный, mana bu ko'rayotganinglar, шуруповёрт i bo'ladi. Kimga xuddi shunaqa набор larimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Elite Stroydan topsanglar bo'ladi. Pastda nomer qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Sizlar uchun butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati ham bor.